Bugun Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 539 yilligi hamda xalqaro kitob tarqatish kuni munosabati bilan talabalar shaharchasida biz savollarimizga to'g'ri javob bergan talabalarga kitob ulashishga qaror qildik. Qani ketdik. Xullas bizda 10 savol bor. Hammaga bir xil savol beramiz. Bo'pti. Savol beramiz, 3-4 savol beramiz. Qolganiga bitta Bobur ijodidan nimadir so'raymiz. Bobur haqida 3-4 savol beraman, topsiz kitob beraman. Assalomu alaykum. Bobur haqida savol beramiz, topsiz kitob. Qisqa savol javobga nima deysiz? 3-4 savol beraman, topsiz kitob olib ketasiz. Hozircha uyalishyapti meni. Yigitlar, bugun qanaqa kun? Bugun 14-fevral, Boburni tug'ilgan kun. Bobur tavallud. Bugun qanaqa kun? Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud. Bugun sevishganlar kuni. Adashib ketdim. Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kun. 14-fevral, Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan va xalqaro kitob hadya qilish kuni. Bugun kuniga 13-chi 14-aprel. Ya. Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kuni, keyin xalqaro kitob ulashish kuni. Bugun 14-fevral, bobomiz Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kunlari. 14-fevral Bobur tug'ilgan kuni. Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kuni. Kim tug'ilgan bugun? Buyuk shoir Shoh Bobur. Bugun Zahiriddin Muhammad Bobur bobomiz tavallud topgan kunlari. Hozir savollarimizga tayyorlanish uchun bu yoq tomonda hamma chetga turib olib tayyorgarlik qilishmoqda. Bundan biz juda ham xursandmiz, chunki biz sababli talabalar qandaydir bir bilmagan narsani o'rganishga harakat qilishmoqda. Ana tayyorlanib turibdi. Bizda kitoblarimiz ko'p. Kep javob berganlarga haligacha kitob beramiz. Boburni 3-ta asarini sanab bering. Boburnoma, Mubayyin, Xatti Bobur yigit. Hindiston, Boburnoma bitta. Boburnoma, Boburnoma. Qolganini bilmasak. Rahmat Sobona. Asarlardan Boburnoma yozgan, keyin ruboiy g'azallar yozgan. Mubayyin, keyin Xatti Bobur. Boburnoma yozgan, Mubayyin asar. Boburnoma san. Boburnoma bor, keyin Xatti Bobur. Boburnoma yana anu. Bugun qanaqa kun? Dushanba. Andijonda tug'ilgan. Qachon edi? Bilmayman. Necha yoshida taxt ko'targan Bobur? 14 yoshda. 12 yoshida. 12 yoshda adashmasam. 12 yoshida taxtga o'tirgan. 12 yoshda. 12 yoshda. Bilmadim, sen ham. 12 yoshda. 12 yoshda. 12 yoshda taxt ko'targanda? 12. Bobur necha yoshda taxt ko'targan? 13. 12 yoshda. 12 yoshida adashmasam. Bilmadim. Zahiriddin Muhammad Boburni to'liq ismi? Mir Alisher. Zahiriddin Muhammad Boburni. Boburni to'liq ismi? Zahiriddin Muhammad ibn Targ'ay ibn Marshayx. To'liq ismi? Sobani. Zahiriddin Muhammad ibn Umar Shayx Mirzo. Nazi ish qizg'in ketmoqda, kitoblar ham tugab qoldi. Boburni biror bir g'azal ruboyisini aytib bera olasizmi? G'urbatda kishi shodimon bo'lmas emish, elanga shafiq g'urftor bo'lmas emish. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa jazo topib o'stirgan. Nima qilganingizni tushundingizmi? Da aralash ketdi-da. Hozirgidan mindan. Har kimki vafo qilsa, vafo topib o'stir. Har kimki jafo qilsa, jafo topib o'stir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa jazo topib o'stir. Har kimki savolga javob bersa, kitob olg'usidir. Kelinglar. Bugun xalqaro kitob tarqatish kuni munosabati bilan hamda o'sha Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludi bilan biz mana shu kitoblarni sizlarga taqdim qilamiz. Yaxshi o'qinglar. Bularga she'riy to'plam beramiz. Bularga ko'ngildan ko'chirmalar beramiz. Sog' bo'linglar. Kitob tarqatish kuni muborak bo'lsin. Akalar, bugun Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilgan kuni hamda xalqaro kitob tarqatish kuni. Mana shu kitobni Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzurida Ma'naviyat ma'rifat markazi tomonidan sizlarga taqdim qilamiz. Charchamanglar. Rahmat. Mashaqqatli mehnatingizda omad tilaymiz. Rahmat boringlarga. Sog' bo'linglar.